assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar e'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan ttv yangiliklar axborot dasturi studiyada asal atabayeva bayram kunlari qoraqalpog'istonlik 5 nafar urush qatnashchilariga prezidentning sovg'a salomlari yetkazildi bu haqda batafsil ushbu lavhamizda ikkinchi jahon urushi millionlab insonlarning bevaqt o'limiga katta yo'qotishlar va talofatlarga sababchi bo'lgan tarixdagi eng qonli dahshatli qirg'inlardan biri sifatida muhrlanib qoldi yangi yil bayrami arafasida qoraqalpog'iston respublikasi joqori kengashi va vazirlar kengashi vakillari shimoli g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi shahar va tuman hokimliklari hamda davlat va jamoat tashkilotlari a'zolari ikkinchi jahon urushida fashizm ustidan qozonilgan buyuk g'alabaga beqiyos hissa qo'shgan nukus shahrida istiqomat qilayotgan qodirboy normanov xo'jayli tumanida umr guzaronlik qilayotgan nurulla isoqov qonli ko'lda yashayotgan o'rozboy nimatullayev qorao'zakdan genjamurod allaniyazov to'rtko'llik ivan galinkolar xolidan xabar olishdi tadbirda o'zbekiston respublikasi prezidentining ikkinchi jahon urushi qatnashchilariga yo'llagan bayram tabrigi o'qib eshittirildi sovg'a salomlari va moddiy yordam yangi nashrdan chiqqan o'zbekiston ikkinchi jahon urushi davrida nomli kitob dori darmon uchun 1 million so'mlik sertifikatlar birlamchi oziq ovqat mahsulotlari yetkazib berildi vatanimizning haqiqiy qahramoni bo'lgan sizdek muhtaram otaxonimiz bilan biz haqli ravishda faxrlanamiz keksayib qolgan otaxonlarga bugungi tinchlik va osoyishtalik uchun minnatdorchilik bildirilib ko'ksilariga o'zbekiston respublikasi mustaqilligining 30 yilligi ko'krak nishoni tantanali tarzda taqildi faxriylarning urush yillarida ko'rsatgan mardlik va jasorati ulug'lanib kuy va qo'shiqlar yangradi ендігі жағыда құдайым әмі уақыттарыа таза жыл құтты болғай бақытлы болғайсыз өмір жастарыңыз ұзақ болғай сол қариялардың келе сұрағанң әмі ата қабыл еткейі ал енді таза жыл бақытты жыл болсын ел халқымыз аман болсын qoraqalpog'iston respublikasi to'rtko'l tumani oqboshli ovul fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi tozagul bo'riyevaning sog'ligini mustahkamlash uchun mablag'i yetarli emas edi to'rtko'l tibbiyot birlashmasi shifokorlarning kerakli vaqtda ko'rsatgan muolajalari tufayli bugun tozagul bo'riyevaning sog'ligi mustahkamlanmoqda to'rtko'l tuman tibbiyot birlashmasidagi jonkuyar shifokorlarning har bir bemor holidan xabar olib ularning sog'ligi uchun mas'ul ekanliklarini unutmagan holda ularga ham tibbiy ham ma'naviy jihatdan yordam berishmoqda kayfiyating tushginatma oqboshli ovul fuqarolar yig'inidan kelgan tozagul bo'riyevaning muammosi to'rtko'l tibbiyot birlashmasida muvaffaqiyatli yechim topdi tozagul bo'riyeva ushbu birlashmada ishlayotgan shifokorlardan minnatdor <laughs> murojaat <laughs> aytiardim mahallamizdan buyerlara doktorlarim hammasi operatsiya ishlab yordam aytdilar shu muata operatsiya bepul ishlab berdilar hamma dori darmonlarni bepul berib turibdilar katta yordam edi doktorlarnim hammasiga katta rahmat kunu tun tinim bilmay ter to'kib ishlayotgan shifokorlar bugun ham tinim bilishgani yo'q turmush o'rtog'ining sog'ligini qayg'urib kelgan muhabbat sobirova ham bugun xursand. Aytib, xursandilhom turmush o'rtog'im Men shu turmush o'rtog'im rossiyada operatsiya bo'lib onib kelgani uchun yordam so'rar edim hozir yordam <laughs> berib qarab turibdilar chap qo'li ishlamaydi bugungi kunda shu hozir yordam so'rar edim shu yordam berib qarab turibdilar yaxshi t tortkol tuman tibbiyot birlashmasidagi shifokorlarning bunday mas'uliyat ila o'z ishiga yondashishi insonlarning sog'ligi uchun foyda demakdir bugungi -gü kunda qishloq xo'jaligida yer va suv resurslaridan samarali foydalanish konsepsiyasi qishloq xo'jaligi yerlaridan hamda suv va gidroinshootlardan foydalanish samaradorligini oshirish qishloq xo'jaligi yerlarining maksimal mahsuldorlik salohiyatiga erishish qishloq xo'jaligi mahsulotlari hajmini ko'paytirish tuproq unumdorligini tiklash ilg'or dehqonchilik tizimlarini va qishloq xo'jaligi ekinlarini yetishtirish muhim masalaga aylangan qoraqalpog'iston respublikasi beruniy tumanida qishloq xo'jalik sohasini rivojlantirish hamda suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish maqsadida bir qator chora tadbirlar amalga oshirilmoqda respublikamizda qishloq xo'jaligida suv resurslaridan aqlani foydalanish va kuzgi qishki tadbirlarni o'tkazish bo'yicha Beruniy tumanida 283 km ichki zovurlarni ta'mirlash va tiklash ikki km ichki ariqlarni tozalash ishlari rejalashtirilgan bugungi kunda bu ishlarni bajarish uchun berini tuman hokimligi va berni paxta klasteri tomonidan tashkillashtirilgan bo'lib 9 to'qqizta ekskavator jalb etilgan shundan 5 şey ekskavator ichki kollektorlarni zovur tarmoqlarini tozalash bo'yicha ishlarni olib boryapti shuningdek jami 283 km ichki kollektorlar hamda 238 km ichki arklarni tozalash rejalashtirilgan bo'lib bugungi kunda ichki zovur va arklarni tizimli ta'mirlash tiklash ishlari uchun 9 ta ekskavator jalb qilinib shundan 4 ta ekskavator ichki zovurlarni tozalash ishlarini olib bormoqda zovurlarni o'z vaqtida tozalash va qazish ishlariga yetarli texnikalar ishchi kuchi jalb qilingan vatanparvarlik hissi kishi qalbining chog'i chirog'i bo'lmog'i darkor yoshlar qalbida bunday taft haroratni paydo qilish juda muhim shu bois vatanparvarlik oyligi doirasida ta'lim muassasalarida bir qator tadbirlar o'tkazilib kelinmoqda qoraqalpog'iston respublikasi beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 42 sonli umumta'lim maktabida vatanparvarlik oyligi munosabati bilan o'zbekiston qurolli kuchlarining tashkil topganligining 30 yilligi hamda 14 yanvar vatan himoyachilari kuniga bag'ishlab xalq va armiya bir tanu bir jon shiori ostida tadbir o'tkazildi shu munosabati bilan tadbirda 1985 yil 42 sonli maktabni tugatgan 1986-1988-yillari oralig'ida harbiy xizmatda bo'lgan Baynan Milalchi jangchi bir nechta medal va faxriy yorliqlar bilan taqdirlangan hamda faoliyati davomida eng namunali chaqiriqqa qadar boshlang'ich tayyorgarlik rahbari hamid yangiboyev tadbir qatnashchilarini vatan himoyachilari kuni bilan tabriklab o'tdi maktab o'quvchilarining xalq va armiya birtanu bir jondir shiori ostida ma'naviy madaniy ma'rifiy tadbirga bag'ishlangan qo'shiq va she'rlarini namoyish qilishdi harbiy kasbiga qiziquvchi o'quvchilar ishtirokida muassasada ochiq eshiklar kuni tashkil etildi maktabda maktabimiz faxrimiz shiori ostida qurolli kuchlar tarkibiy bo'linmalarida namunali xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilar va xodimlarning burchaklarini yaratishdi davlat mukofoti bilan taqdirlangan va harbiy xizmat faoliyatida yuqori natijalarga erishgan harbiy xizmatchilarning o'zlari tahsil olgan ta'lim muassasasida tematik uchrashuvlar tashkil qildilar uchrashuvda farhod matyakubov qurolli kuchlar safida bo'layotgan islohotlar haqida so'z yuritdi va o'quvchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi yoshlarning fikr mulohazalari takliflari muammoli murojaatlarini o'rganish maqsadida o'tkazilib kelinayotgan hokim va yoshlar uchrashuvi o'sib kelayotgan yosh avlod vakillarining muammolariga joyda yechim topishga zamin hozirlamoqda to'rtinchi yanvar kuni navoiy viloyat qiziltepa tuman hokimi ulug'bek fayziyev talabalar bilan uchrashib ularning yangi qiziltepani yaratish bo'yicha fikr taklif va mulohazalarini tingladi uchrashuvda 200 dan ortiq talaba yoshlar tuman yoshlar ishlari agentligi rahbarlari yoshlar masalalari bo'yicha tuman hokimi o'rinbosari bank kelgan mas'ul xodimlar shuningdek qator <laughs> mutasaddilar va ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etishdi uchrashuv bo'lib o'tmoqda va har bitta yoshni taklifi inobatga olinib o'rganilmoqda shu jumladan men ham tumanimizda jurnalistlar va notiqlar maktabini ochish taklifini ilgari surdim va bu taklif inobatga olindi xudo xohlasa mana shu Tepa tumanidagi barcha ijodkor yoshlarni ijodga qiziquvchan yoshlarni kelajakda respublikamizga mana shu Tepa tumanidan eng yaxshi kadr qilib chiqarib berish niyatidaman uchrashuv yakunida bir qancha takliflar ilgari surilib yoshlar muammolari ham atroflicha o'rganib chiqildi va mutasaddilarga topshiriqlar berildi man o'z taklifimni aytdim shundan iboratki bizning qiziqtepa tumanimizda globalniy maktab qurmoqchimiz globalniy maktab nima dunyo tanilaydigan to'g'ri, dunyo tanilaydigan biznesmen dunyo taniladigan aytishnik dunyo taniladigan grafik dizayner misol uchun mobilniy dizayner shunaqa kasb egalarini tarbiyalash o'zbekistonda zamonaviy kasblarni rivojlantirishimiz kerak buning uchun shu hokimimiz uh, birinchi qadamni qo'ydilar mana bizga imkoniyat berdilar uh, yaqinda tumanimizda ham kuchli kuchli dasturchilar kuchli marketolog biznesmenlar chiqadi biz bunga ishonamiz nigora hamdamova ramazonbek murodov navoiydan aholini <muchala> ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini qo'llab quvvatlash ko'maklashish fuqarolar yig'inlariga aholi orasida insonparvarlik va mehr oqibat asosida yaxshi qo'shnichilik va o'zaro hurmat munosabatlarini shakllantirish hududlarni ijtimoiy siyosiy barqarorlik tinchlik va osoyishtalikni ta'minlashda hamkorlik qilish yordamlar ko'rsatish hamda aholining yashash sharoitlarini yaxshilash va tartibga keltirish ishlarida ishtirok etish moliyaviy ko'maklashish maqsadida beruniy tumanidagi mahalla fuqarolar yig'inlariga mahalla xayriya jamoat fondi tomonidan mebel jihozlari kompyuter texnikalari topshirildi beruniy tumani mahalla hayrat jamoat fondi tomonidan mahallala mahallamizda moddiy texnika bazasini yaxshilash maqsadida bizlarga kompyuter mebel anjomlari yetkazib berildi biz unga rahmat aytib qolamiz kelgusida bulardan biz samarali foydalanamiz bu ishlarning barchasi mahalla fuqarolar yig'inlarining moddiy texnik bazasini mustahkamlash ish samaradorligini yaxshilash mehnat jarayonida ishchilarning og'irini yengil qilish hamda fuqarolarga qulay sharoitlar yaratishga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir xorazm <laughs> viloyatida ish faoliyatini olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlari va ularning farzandlari uchun xorazm viloyati musiqali drama teatrida oppog'oy va uning do'stlari nomli spektakl bo'lib o'tdi bolalar yuqori kayfiyatda zavq bilan kuzatish davomida qorbobo tomonidan berilgan sovg'alar ham ularga o'zgacha quvonch zavq baxsh etdi xo'sh bolajonlar tomoshamiz sizlarga ma'qul bo'ldimi men sizlarga atab qo'ygan ancha muncha sovg'alarim bor tomosha tugagandan keyin mana shu teatr qoyasida qort qiz va mendan ...habı kılıp olasılar. Fırsat mı sizler? Bu alkışla koyunlar. Yine bir bu ara muborak bo'lsin spektakl va bolalarga ulashilgan sovg'alarni ko'rgan shirin toylarning quvonchi ham albatta yuqori kayfiyatda bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi albatta bir so'z bilan aytganda Oppog'oy va 7 gnom spektakli orqali jajji o'g'il qizlarga yovuzlik ustidan hamisha ezgulik g'alaba qozonishi yetkazildi bu kun yangi yil munosabati bilan xorazm viloyati ichki ishlar organlari tizimida xizmat qilayotgan xodimlarimizning farzandlari uchun xorazm viloyati musiqali drama teatrida oppog'oy va uning do'stlari nomli spektakl bo'lib o'tdi bolajonlarning kayfiyati a'lo darajada yangi yil munosabati bilan ularga qorbobo va korqiz tomonidan bayram sovg'alari topshirildi ushbu kabi ma'naviy ma'rifiy tadbirimiz nafaqat xodimlar balki ularning oila a'zolari uchun bayram tuhfasi bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi yangi yil bayrami barchaga muborak bo'lsin bu kabi sahnalashtirilgan ertak qahramonlarining chiqishlari bolalarga ma'naviy ozuqa ulashib ularni doimo yaxshilik qilishga undashi bilan ahamiyatlidir bir nuroniy besh nafar yoshga murabbiy tamoyili asosida amaliy ishlar olib borilmoqda 2021 yil 19 yanvar kungi o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat miromonovich mirziyoyev rahbarligida o'tkazilgan respublika ma'naviyat va ma'rifat kengashining yig'ilishida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida mahalladagi ishsiz va uyushmagan yoshlarni bir nuroniy 5 nafar yoshga murabbiy tamoyili asosida respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi to'rtko'l tuman bo'linmasi hamda tuman mahalla va oilani qo'llab quvvatlash bo'limi bilan hamkorlikda amaliy ishlar olib borilmoqda jumladan tumandagi beruniy va o'zbekiston mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi yoshlar ustoz shogird an'analari asosida mohir tikuvchilar gulmira otabekova hamda maftuna soburovalarga shogird bo'lib tikish bichish sirlarini o'rganib kelmoqdalar ushbu amaliy ishlar zamirida keksalarimizning ijtimoiy faolligini oshirish va ularni har tomonlama qo'llab quvvatlash yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va yoshlarni bandligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratiladi kitob umr yo'llarini yorituvchi so'nmas nur inson hayotiga mazmun baxsh etuvchi saodat manbai unga har qanday vaziyatda ham hamroh bo'luvchi sodiq do'stdir insonning ma'naviy kamoliyotini ta'minlashda kitob singari kuchli qudratga ega vosita yo'q shu bois azal azaldan ma'rifat peshvoylari, ahli donishmandlar butun insoniyatni kitob o'qishga undan ilmu odob sirlarini o'rganishga chorlab kelishgan shu boisdan ham to'rtko'l tumani ulubog ovul fuqarolar yig'inida joylashgan 29-umum ta'lim maktabida o'quvchilar qishki ta'tilini mazmunli o'tkazishlari uchun shu maktabning kutubxonachisi nodira Saburova tomonidan to'garak tashkil etildi kitoblar ko'p dunyoda de, barchasidan ziyoda nur sochlarimizda oftob bizning bosh qomiz kitob unga <laughs> maktabning kitobxon o'quvchilari faol qatnashdi. 2021-2022 o'quv yilida 30 dan ortiq fan to'garaklari tashkil qilingan uh, respublikamizda hozir qishki ta'til kunlari bo'layotganligi sababli shu muddat oraliqda ham o'quvchilarimiz uchun qishki ta'til rejalari ishlab chiqilgan bundan maqsad o'quvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilish o'quvchilar o'rtasida huquqbuzarliklar jinoyatchiliklarni oldini olish va ularni o'zlari qiziqqan sohalarga yo'naltirish maqsadida tashkil qilingan maktabimizda hozirgi kunda kutubxonamizda o'quvchilarimiz o'zlarini qiziqqan qiziqtirgan sevgan kitoblarini o'qib ta'lim olishmoqda o'rganishmoqda bundan maqsadi esa o'quvchilarimiz o'rtasida iqtidorli o'quvchilarni kashf qilish ularni turli xil tadbir kechalarga qatnashtirish va fani olimpiadalarda qatnashishini ta'minlash kitob fikrlash quroli xazinalar kaliti tafakkur manbai bo'lgani uchun ham xalqimiz uni nonday aziz mo'tabar va muqaddas deb hisoblagan varak qilasam bir boshdan quvnab bag'rim ochilur oltin harfsizlardan tortiymano sochilur shuning uchun ham kitobga bo'lgan muhabbat uni qadrlash o'qishga ishtiyoq xalqimizning qon qoniga singib ketgan insonning madaniyati uning kitobida aks etadi bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi keyingi dasturlarimizda ko'rishgunca o'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling